7 yil deganda keldim. Qog'ozlar boz yoqib yozishib ketishdilar. Sumkamni tekshirishdilar. O'zbekistonda ish yo'qligi yetmagandek, Moskvada ishlab kelgan pullarimga, tilalarimni, shularni aytgani yo'q hech kim. Men ularni daje shtrafini to'layman shu yerda o'zida deb aytsam ham tinglashmadi. Qani bu yerda adolat sudga borsam, sudya meni eshitgani ham yo'q, o'zi qaror chiqarib tashladi. Berishmadi, musodara qilishib o'ramiz deyapti. Men o'z tilalarimni 7 yil mobaynida Moskvada qiz bo'lib boshimdan ishlab yig'iganman o'zim. Qaytadan o'tkazib berishlaringizni iltimos qilaman. Men To'xtabayeva Go'zal. O'zbekistonda ish yo'qligi sababli Moskva shahriga ketgandim 2016-da. 7 yil deganda keldim. Moskvada ishlagan bor ishlaganlarimga tilla yig'gandim. O'sha tillalarim bilan O'zbekistonga Urganch aeroportiga qo'ngandim 19-oktyabrda. Qo'ndim, yo'lakka kirganda aytdim, meni tillalarim bor. Men tillam bor deb aytdim, yo'lakka kirdim, tillam bor deb aytdim. Sumkamni tekshirishdilar. Keyin ikkinchi tashga olib chiqib qog'ozlar boz yoqib yozishib ketishdilar. Tilxatlar oldi. Menga aytgani yo'q, qizil ro'yxatda yurishimni, keyin bojxona to'lovlarini to'lash kerak, narsani bilmasdim. O'shalarni aytgani yo'q hech kim. Prosta musodara qilamiz deb sudga oshirib yubordi. Sud bo'lib o'tgandan keyin musodara qilamiz deb shtraf yozib berdi. Nimaga yetishmadi, shu ko'k qizil yo'lakda yurishim kerakligini hech kim menga ogohlantirish bildirmadi. Men aytsam ham даже eshitishgani yo'q. Ikkinchi darajaga olib chiqib qog'ozbozlik qilib yozishib hech kim bildirmadi menga, shu yo'ldan yurishim kerak i bojxona to'lovini to'lab olib ketishsam bo'ladi ekan. Men ularni даже shtrafini to'layman shu yerda o'zida deb aytsam ham tinglashmadi. Sudga oshirib yuborishamiz deyishdi. Sudga borsam, sudya meni eshitgani ham yo'q, o'zi qaror chiqarib tashladi. O'zbekistonda ish yo'qligi yetmagandek, Moskvada ishlab kelgan pullarimga, tillalarimni, tilla olganlarimni berishmadi, musodara qilishib yuboramiz deyapti. Qani bu yerda adolat? Hurmatli prezidentimiz, bojxona to'lovlarini to'lab qaytadan o'tkazib berishlaringizni iltimos qilaman. Me'yordan oshgan 53 gramlik tillamni qayta bojxona to'lab o'tkazib berishlaringizni iltimos qilaman. Men o'z tillalarimni 7 yil mobaynida Moskvada qiz bo'lib boshimdan ishlab yig'iganman o'zim. Yarmini podarkaga sifatida olib kelgandim uydagi xolamlarga.